Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi sotib chiqqan uyimiz G'aybu ferma ko'chada bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, shunday joy. Yine bu yerdan, shu ko'chadan marshrut o'tib turibdi ekan, Damas yuriydi ekan. 308 kvadratli joy chiqdi. Hozir sizlarga shuni ustki qismidan, hali ichi bitmagan, shu oldindan ko'rsatib o'taman. В общем, pastda bir dalan, ikki zal, bir кухня, санузел bo'ladi. Yuqorida 3 спальный, bir zal bo'ladi ekan. И yuqoridan санузел bor. Endi buni hozir пока ishlab turibdilar ustalar. Bu yoqlarini polka qilib, plita bilan yopilgan, ko'rib turganlaringizdek. Bu yoqda zal joyi, bu yeri dalan. Так, arkasında bog' taraflar ham bor. G'aybu ferma ko'cha. Ikki qavatli joy. Yana bu ham bog' tarafi. Общий shu paxsani ichi. Bu fundamentlar ham shunga kiradi. Bu yerda eshikni специальный пожарный ход etganlar. Bu yerdan xohlasangiz mashina kirgizib qo'ysa bo'ladi. Bu yerdan darvoza qo'yiladi. Bu yon tarafi usti balkon bo'ladi ekan hali, aytishlaricha. Короче, bu yerda uyni egasini telefon nomerini qo'yaman. Shu uyimiz kimga qiziq bo'lsa, ana bu yoqni kelishib, savdolashib olaverasizlar, xudo xohlasa. Aytib o'tganimdek, Damas yurib turibdi bu yerdan. Yo'lni usti. Yana shu joyimiz. Bu yoqdan ham kelsa bo'ladi. И bu yon tarafdan ham kelsa bo'ladi. Yana shu joyimiz. Kimga qiziq bo'lsa, yana pastda mulk egasini nomerini qoldiraman. Bemalol telefonlashib kelib, savdolashib olaverasizlar, xudo xohlasa.